qibroychani ichib love story qilmaymizmi jonim? Shogir, Ha, ustoz. men kulishdan malatni ber. Kallanga uni ko'tan chiqarding-ku. Mayib qilding odamni bilib. Ustoz kechiring. Ustoz kechiring. 40 yildan beri kechirim so'raysan. Sendaqa shogirdi bo'lgandan bo'lmagani yaxshi. Alyo, zay qilding sen ham. Qibroy ichmayman men. Sarbaslar ichaman. Sen baqaka. Agar yana bir marta xato qilsang, aytib qo'y. Shogirdlikdan kechaman. Shuning bor choy damla, tez bor. Uydan yurasan. Menga qara, shogird. Bu yerda o'zining yarasha tartib qoidalari bor, tushundingmi? Birinchi pravila. Ustoz otangday ulug'. Nima degani bu? Вот твой папа есть же, Коля? Он никто. За сегодняшний день я твой папа. Tushundingmi? Ikkinchi pravila. Ustoz fizikda prav. Ustoz nima desa shu bo'ladi, tushundingmi? Mana bu atverka desam, atverka deysan. Gulishtir desam, gulishtir deysan. Toshbaqa uchadimi desam, ustoz pastlab uchadi deysan, tushundingmi? Потому что я garaj paqa. Uchinchi pravila. Ishxonaga keldingmi, ustaxonaga? Shunday jo'robchan olasan, satrda olasan, suv sepasan, supurasan. Tartib va o'sish bo'ladi o'shanda, tushundingmi? Nima uchun sizda o'sish yo'q? Chunki menda ne tartib yo'q. Mana sen kelding, endi tartib bo'ladi nasib qilsa.